Nasroniylarning vazirga itoat qilgani. Unga tarsolar dilin bermish butun, xos bu g'ur taqlid avom ahli uchun. Ko'ngliga joylab vazir mehrin ular, ulni Iso noibi deb bildilar. Asli ul bir ko'zli dajjoldir la'in, ohimiz tingla Xudo ni'mul mu'in. Necha yuz ming domu don bo'l ey Xudo, biz haris bir gushna qushmiz benavo. Har nafas domga tusharmiz birma-bir, garchi biz simurg'u lochin lek asir. Bizni qilsang-da mudom domdan xalos, domga tushgaymiz tag'in ey beniyoz. Biz yig'ib bug'doyni omborlar to'lar, so'ngra biz yiqqan u bug'doy yo'q bo'lar. O'ylamasmiz biz nechun hushyor, faqat kelsa sichqon makridan donga qahat. Teshdi omborlarni shum sichqon g'ayir, makridan omborimiz vayronadir. Avval ey jon makrin et sichqonda kam, so'ngra g'ayrat birla qil bug'doyni jam. Tinglagil ne deydi ul sadrus sudur, lo salota tamma illo bil huzur. Ketmasa sichqon talab omborimiz, qayda ko'p yil jamlagan don borimiz. Tomda har kun sidqimiz qatra bo'lib, ne uchun omborimiz ketmas to'lib. Sachrasa temirdan o'tli uchquni, dosh berib kuygan dil ardoqlar uni. Lek o'tar zulmatda bir o'g'ri pusib, necha yulduzlarni qo'l birlan to'sib. Barcha yulduzlarni bir-bir o'ldirur, tushmasin toki falakdan tola nur. Har qadam minglab tuzoqlar bo'lsa ham, bizla sen ersang agar kelmaydi g'am. Har kecha ayro etib yod lavhidan, qutqararsan jonni tanning bandidan. Bul qafasdan har kecha ruhlar ketar, o'zni na hokim na mahkum his etar. Bandilar tunda qafasni o'ylamas, tunda sulton mulkidan ogoh emas. Bunda na foyda zarar qayg'usi bor, na ulu na bul falon mavzusi bor. Xos bu hol orifga bedorlikda ham, der u vahm etma ular uxlar budam. Uxlar olam holidan kun tunda ham, xuddi haq ilkinda aylangan qalam. Panjani ko'rmas yozuvda kim agar, o'ylagay yozgay qalam deb har safar. Orifiy hol zarrasin ko'rsatdi haq, aql esa his uyqusinda erdi g'arq. Beqiyos sahroga ketdi jonlari, topdi orom ruhlari ham tanlari. Tortasan domga tag'in aylab navo, tortasan ham hokimu ham hukmaro. Tongi nur boshin chiqargay shul zahot, tillarang ko'k quzg'uni yozgay qanot. Faliqul isbahdir Isrofil simon, barchani o'z shakliga aylar nihon. Aylagay yaslanganul ruhlarni tan, eltadir jonni vujudlar qaytadan. Ajratar jon otini egardanul, uyqu bu o'lim ukasin sirri shul. Lek ular kunduzda qaytmog'i uchun, ul oyoqlarga kishan solgay uzun. Kunduzi yaylovidan to ortiga qaytarib keltirgali yuk ostiga. Koshki Kahf ashobidek ajralsa jon, asraganday kema Nuhni sog' omon. Toki hush to'fonidan chiqsin uchoq, bo'lsin ozod qalbu ko'z hamda quloq. Bul jahonda necha kahf ashobi bor, yonginang nazdingda har dam senga yor. Yoru g'orul birla suhbatda agar muhri bo'lsa ko'z, quloqda ne samar.